Assalomu alaykum azizlar, siz tezkor xabarlar kanalidasiz. Shohjahon Ergashev Michael Fox'ni mag'lub etib, IBF International kamarini qo'lga kiritdi. 15 fevral kuni Toshkent vaqti bilan 16 fevral 09:00 da professional boksning super yengil 63,5 kg vazn toifasida ringga chiqayotgan Shohjahon Ergashev 15 jang, 15 g'alaba, 14 nokaut o'zining navbatdagi jangini o'tkazdi. Unda Shohjahon amerikalik bokschi Michael Fox'ga 19 jang, 19 g'alaba, 5 nokaut natijasiga ega sportchiga qarshi ringga ko'tarildi. Jang AQShning Kansas shtatidagi Kansas Star arenasida o'tkazildi. IBF International chempionlik kamari uchun kechgan 10 raunddan iborat mazkur jangda o'zbekistonlik bokschi ochkolar bo'yicha amerikalik bokschini mag'lub etdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.